бул. Канака тоштан, канака тош кече, кабарам. Анык тоштан, бугут тош кече. Майда каданды. Майда кадан деген секин колду көтөрөм. Ну бул кылаш, э? Бул. Так, ланкер ручкасын биринчи берели. Белге коям, катке коям белгени. Бармагымды катке коёй. Алды ичкери тамам. Катке көрсөтмөк. Катке тамам ге. Так. Ичкери медиализация коёй. Медиал тамам. Маша. Ну ориентир нама бизге. Мышка трапеция. Ушанга карап барабыз. Катке 7-чи ойлады. Белги. Белги колдон астын. Жок. 3-4 см барабыз. Белги коюлады. Анык болгон тавыш келди. Мана мынаки үстүгө эмес, пастыга эмес исламдык калыбыз, факат тавыш эсиңиз. Анык болгон жерге. Так, мына белги койду. Шептри. Энди бул томондон футту сынакка. Ana kop ki tavuşu işte atlara. Bu da okulaştı. Tak, üç kapayım. Tak. Ben kareyim. Maç, doğru tri. Ya da şartım. Mağmurla, mağmurla farkı var mı? Evet. Var, var. O da normal kaçı buluş gerek. 3-4 santimetre. 3-4 santimetre. Bu da kaçı bitti bu yaşı. İstiyarı. 3-4 santimetre. 10'ya şimdi basa. 10'da da basa var. 0-3 santimetre farkı var. Tak. Geçelim mi? 5 santimetre. 3'de. Bana 3. Bana boş ne diye alandıysa bana 0 boşlandı. 3. Diyordu. 3'ü 3. 0-3. 0-3. Endi biz nima qilamiz? Orqasiga qarang. Bu uchun qanaqa komanda beramiz? Qo'lin yon tarafga tushdi, bosh menejeri. Bosh menejeri. Nima yo'q, bosh yaxshi. Nima uchun mana bu 7-chi bo'y nomerchasi ko'rsatilgan. 7-chi bo'y nomerchasi yaxshi ko'rinadi. Tak, mana mana bizga dedi. Tak, endi nima qilish kerak? Senga qadamim. Kurak nimasidan medial tomonga qarab bo'g'ib qolishgacha nima qadamni senga qadam bosganda nima qilishim kerak? Ikkinchi nimani topishim kerak? Kurak usti chuqurchasini mana bu yettiga qarab mana mana bitta medial tomonga qarab aniq o'pki bo'lishdan Бог. Ана копти болуш. Майда кадамды. Мен бог кылам. Белге коям. Ана болган жойга көрөм. Мен бу 7-чи. Бой умуртка болгон асы 3 см латерал. Энди 3-4 см латерал бу болот. Там сиз заман көрмөйсүз. Я көрөм. Үчүнчү бар бу ташкарада көп. Мен бу 3 см. Үчүнчү 3 см ташкарада. Биттен кошо Kurçan topolamız da başlar. Başı yaşlı izleyiz. Bana yetti. Yakarak oramızı. Maşına kalsın. Uşun yakarak bir köşe kılınadı. Bu klasse. Mutla bu. Gölge koyamak kuramak. Yetti de 3 cm lateral. Da, yetkinci mutlu boğanıydı. Endi klinik maydoni qanaqa tanishmaymiz? Demak, qaysi tomonda? Man. Siz orqa tarafda. Orqa tarafda. Endi nima qilaman? Endi o'tdim. Senga qadamni ko'rsatsangiz. Barvoni qarag'i qo'lni qo'yib, video tomonga qarab. Yuqori qirraq. Bu примерно man buni yelkani o'rtasida. Nimasiga qo'ydim. Endi qanaqa tovushdan qanaqa tovush kelsa aniqdan bo'g'ib ketdi mayda qadamda bo'qlashdida aniq bo'lishga keliroq mana misol bo'g'iq man eslab qoldim mana
1'i koyalım. Endi maqoma kimga qadam yetganda? Nima qaram? Bilmaysizlar, nima qaramiz? Ya, lateral tarafga ham xuddi shunaqa. Endi o'sha nuqtadan boshla, eng birinchi joydan endi qaramiz. Yelka tarafga ko'rsatib qo'yamiz. Так. Пусть кахамочка. Не какой. А это каданда. Ну что, бог. Что он говорит, что 10 сантиметров это норма, да? 5-6. Lekin o'ngga bronz keng qilgan uchun sal pastroq joylashgan uchun oldi tomondan ham ozgina farqi bor. Mana orqa tomondan ham 5.5. Bu yoqda qancha bo'ldi? 6. Bu norma. 5-6. Xarakterlanish bo'yicha umrovsiyaga parallel ravishda qo'yamiz. Umrovsiyaga birinchi qovurg'a bo'lsa, unikiga nima bo'ladi? Birinchi qovurg'a qoralig'i. Mana mana shu 3 metrimiz xuddi shu liniya bo'yicha ketish kerak. Mana qanaqa tovushdan qanaqa tovushga chaqiraman? Bo'ldi. Mana bu izlanuvchi barmoq bilan kenga qaraladi. Bo'ldi. Bo'ldi, ha? Hozir eski ko'ringlar yana. Ne farkı var mı? Eşkiyle. Ne? Bana mantıklı. Mutlak doğuk. Bok, bugün çok baramız. Bilgi koyalım. Bilgi koyalım. Norma da kaç tane kim bu? 5. Paralık. Paralık. Ben bu böyle. Paralık. Bunun peki de bana mısın için? 2. 3. 4. 5. 5. Paralık. Paralık. Oralık. Yerde linya metrede ilerlemiş. Umrol sette paralel alıştı. Şimdi oralık, ne? Gürtçeğimiz. Sonra anık doğuş. Bu doğuklaştı. Normada kaç tane? 6. Oralık. Oralık. Diyağı 10 son ipler karıştı. Karıştı hamaçta kovurganı bir sürü bir sürü bir sürü. Ben bu aralık bursa bu kovurganı çıktı. Yani bizi mıkkamandı veremiz. Diyomarga. Kolunu kurtarmış. Kolunu kurtarmış. Evet, önünü mıkkak alayım da sizin için. Kolunu kurtargen de üstte antreyi var bu işi de. Ben bu aralıkla kalıya çıkıyorum. Bu şu aralıkla gel. Bu normada neçe? 7-ci qovurğa. Mana aniq bo'lgan joyga belgi qo'yamiz. Uni qovurğani ustida turib, ha? Tak. Keyingisi artillery media bo'yicha. Mutlaq bo'lib qoldi. Hozir ham seni eshitdinglar. Bu nechinchi ekan? 8. Bitta qovurg'a patron. Endi pastel. Butloq bo'g'i. Aniq bo'lganiga belgi qo'yamiz-a.
Bitta qovurg'a pastga ketyapti. Bu qoraliq 5-chi. 6, 7, 8. Endi nima komanda beramiz? Orqa tomonni aniqlash, qo'lni tushirib pastga tushirish. Endi qaysi nimadan boshlaymanmi? Aksireniyadan. Orqa tomonni qoplar. Bu uchun kreatin nima uchun topishim kerak mana? Так. Bu qilashdi. Belga qo'yamiz. Necha ekan bu? 10-chi. Так, mana qaranglar, pastga sekin bitta-bitta qovurg'a tushib kelyapti-da. 10. Так, endi qaysi liniyadan qiymi? Javob bering. Liniya sinflar sonining liniya tarafidan. Сперном алдыда ку? Лине, параграф. Бір тұрғай. Нечі қатке қойымын? Қанақы команды берамын, демарге. Қанақы бош кейін. Алдыға өткәділерді, алдыға көбілер, бош егілдің алды. 5 метр қанақ қойымын? Құрекшеге параграф қойымын. Так, құрекшеге параграф қойымын ба алдыға? Так, сіз қанақы дейін? Мұз қапағаны параграф қойымын. Так, сіз қанақа көрес? Әнен бөлі. Дертінді көлі. Маң бұл еттінің шоқ қымамызда көп. Өйлі, дертінді көлі арамызды, оны сапағаны де. Бұлады қамасы әрінтерлі қоғырға оралық болса, енді шу, пресиметрлі қанылдеге қарап, теппадан батыске тер көзіп. Керамыз. Еш келі. Ana qop ketar. Bo'qlashdi-da, belga qo'yamiz qatga. Aniq mana joyga. Mana hozir belgani qo'ldan qo'ydim. Normada qatta ekan. 9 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
Mana 7. Mana 1. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 normaga to'g'ri chiqdi. Ruchkani beraman, buni tezlab qo'ying. Sizlarga arizaga. Tak. Bo'lsa biz hozir aniqladik. O'q, o'qgan. Pastki chegarasini harakatchanligini aniqlash uchun birinchi liniya bilan birinchi qadamimiz yana o'sha barmoqni 5 mm'ni o'rtasiga parallel ravishda qo'yib, o'pkani pastki chegarasini aniqlaymiz. 5 mm aniq o'pka tovushdan bo'q bo'lganicha. Bo'qlashdi. Mana o'zimizni belgimiz ham bor. Bu normada qatta ekan. 6-chi qo'rg'a oralig'ida. Endi nima qilaman? Harakatchanligi ketib qolsa, aniqlab olaman. Bu qatta qo'rg'a. Nima qilib turadi? Faqat komanda bermaymiz. Keyin nima qilaman? Bular nafas olib turib turganda chiqarmasdan. Keyin nima qanaqa qilib qattan qayqa to'rtga qilib boraman. Shuni menga tushuntiring. Qanaqa bo'lsin. Qo'l qattiq turish kerak. O'pka, chuqur nafas olganda nima bo'ladi o'pka? Pastiga tushadi, tepaga ko'tariladi. Qattan qayqa to'rtga qilib boraman. Qattiq nima qilsin kerak? Pastdagi yuqori qopilgan chegaradan pastga qarab tor bo'g'ib bo'lgan biz komanda beramiz. Chuqur nafas oling va o'rniting. Bo'qlash, nafas oling. Nafas oling.
Yürüdüğünüzde. Belki bu bizi dönem aboyunda. Maksimumga qarshi chiqarish tavsiya etiladi. O'shanda o'q yuqoriga ko'tariladi va o'sha tabiatni xohlasam, qaysi birini? Bundan to'g'risi, o'pkani pastga chegaratgan, qanaqa bo'lsa, qanaqa bo'lsa, deb nafas olmang. Chuqur nafas chiqaringda olmang. Adashib ketasizlar. Eslab qolish kerakki, aniq bo'lgan joyga belgi qo'yiladi. Boshqa kitoblarda yozilgan tepadan pastga. Biz hamma vaqt aniqdan bo'g'iqqacha o'qib boramiz. Shuning uchun eslab qolganinglar tepadan pastga yaxshi. Endi mana bu 6-chi qovurg'a norma. Hozir qiz keldik, mana bu odam o'tkazib o'tmasi bor. Shuning uchun agar 1-chi qovurg'a oralig'i qo'yib nafas olmang desangiz, shuncha vaqtgacha bilan nafas olmasdan tura olmaysiz. Shuning uchun biz 3-chi qovurg'a oralig'ida mana bu 1, 2, mana 3. 3dan boshlasak bo'ladi. Nafas chiqarib olmaydiring maksimal ravishda. Tak, qo'lni tushiring. Maksimal ravishda nafas chiqaring. Vydokh, maksimalni vydokh i ne dyshat. Ana. Bu qilasiz. Bu nafas. Mana aniq bo'lgan joyni belgilab qo'yamiz-da. Bu osonroq. Chim pastdan tepaga adashib ketasizlar. Lekin approchda ham menga topshirgani farqi yo'q. Samo bilanni belgini to'g'ri qo'yish, ichigarani to'g'ri aniqlash. Lekin tepadan pastga aniqdan bo'qqacha bu esda qoladi. Сюрреалмы сверху вниз делаем, сюрреалмы делаем от ясного к притупленному. Бетта-бетта получается от притупленного к ясному. Lekin belgi qo'yganda adashasizlar. Shuning uchun tepadan pastga qilib ketsanglar, 3-chi qovurg'a oraliqdan вот эта расстояние он выдержит, не дышит, и быстренько что находит. И ставим отметку, там тебе более ясный звук. Понятно? Точно так же определяем по линии аксиллярис медиа, скапулярис. Пока с фарфаном аксиллярис медиа больше характерный купрок. Больше аксиллярис медиа, чем все. Все, а так точно так же. Ставим вас хайтарина 4.